Tuproqqal'a tumani Xorazm viloyatining eng chekka hududi. Hudud aholisi tuman markaziga borish uchun 100 kilometr, viloyat markaziga esa 250 kilometr yo'lni bosib o'tishiga to'g'ri kelar ekan. Tabiiyki, avtomobil yo'llarining sozligi aholi uchun juda ham muhim. Xo'sh, bugun tumanni kesib o'tuvchi xalqaro va mahalliy darajadagi avtomobil yo'llari qay darajada? Muxbir ayni mavzu yuzasidan muxbirimiz lavha tayyorladi. Xorazmliklarni ham nosoz yo'llar bilan bog'liq masalalarda oxir nuqtalari yo'q emas. Vohada jami 8804.4 km uzunlikdagi avtomobil yo'llari mavjud bo'lib, shundan 49.2% ya'ni 4331.5 km qismi ta'mirtalab holatga kelib qolgan edi. Yillar davomida yig'ilib qolgan muammolarga nihoyat davlatimiz rahbari viloyatga tashrifi chog'ida alohida e'tibor qaratdi. Topshiriqlarga asosan obod qishloq va obod mahalla dasturi asosida joriy yilda 521 km avtomobil yo'llari ta'mirlash belgilangan bo'lib, shundan 415 km avtomobil yo'llari ta'mirlandi va qolgan qismini 1 sentabrga yakunlash ishlari bajariladi. Mavzuni viloyatning eng chekka hududi hisoblangan markaz Urganch shahridan qariyb 200-250 km uzoq masofadagi Tuproqqal'a tumaniga qaratamiz. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, tumandagi abgor yo'llarni ta'mirlash natijasida ko'z ko'rarlik ishlar bajarilgan. Tuproqqal'a Xorazm viloyatining eng chekka va kenja tumanlaridan biri hisoblanadi. Hali tashkil topganiga endigina bir yildan ko'proq vaqt bo'lishiga qaramasdan bu yerda katta o'zgarishlar bo'ldi. Jumladan biz so'z yuritayotgan mana shu yo'llar mavzusida ham 2020-2022 yillarga mo'ljallangan dastur doirasida hududda 228.4 km yo'llarni ta'mirlash nazarda tutilgan. O'tgan yili 2020 yilda ushbu hududda 17.788 million so'mlik ichki yo'llarni ta'mirlashga erishildi. Bu boradagi ishlar ko'lami keng. Joriy yilda ham 31.2 km uzunlikdagi yo'llarni ta'mirlash rejalashtirilgan. Bir tomonimiz Qoraqalpog'iston, bir tomon daryo nariki betinda Turkmaniston davlati. Sarimay mahallasida turibmiz. 3450 ta aholi yashaydi bu yerdan. Bu yerda juda xalq markaz bilan uzilib, tuman markazi bilan uzilib kun kechirib kelmoqda edi. Bu yerda barcha infrastrukturalar, xalqqa xizmat qiluvchi tashkilotlar ko'chib keldi. Bu yerda uzoqini yaqin qilgan yo'limiz ta'minlandi. Eng asosiy yo'l ta'minlandi. Prezidentimizni Xorazm viloyatiga tashrifi davomida ichki yo'llar, umuman Xorazmda ichki yo'llarning ahvoli nochorligi, yomonligini qattiq ta'kidlab o'tgan edilar. Mana ko'rib turibmiz 38 km yo'l ishga tushdi. Hazarasib yoki Tuproqqal'a tuman tibbiyot birlashmasiga bemori yetkazish uchun 4 soatda xalqaro yo'la chiqadi dedi. Bu xalqning uzoqini yaqin qilindi. Hududning yo'l transport infratuzilmasi, muhandislik kommunikatsiyasi tarmoqlarini yanada yuksaltirish maqsadidagi ishlar shu yerlik aholining turmush farovonligini ta'minlamoqda. Shu turgan yo'limiz ham K984 ten Sarmoy yo'li. Yana görüb durursunlar. Neçə kilometr təşkil etədi bu yol? Bu 7 kilometr təşkil etədi. Hazır 4 kilometrini asfalt qıldıq. Axırki mərtə qaçan asfalt bolgan bu yollar? Axırki mərtə 82-ci il bolgandır. Bir qança köçələrinə şipes taşadıq, şibin taşadıq. Nöqis məhəlləsi bilən Sarıbay məhəlləsinin köpçələrini düzəltdik. Təbiət incikləri köp yerdə. Qışı soğuk, yazı isı, şamal, kum. Həməsinə çıdaşı gərək. Ətkən işimizdə sifət bolışı gərək. Shuningdek, Xorazm viloyatida umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarini joriy ta'mirlash ishlari bo'yicha mahalliy hamda respublika budjeti mablag'lari hisobidan 250 km uzunlikdagi avtomobil yo'llariga asfalt beton yotqizilib, yo'llarning holati yaxshilandi. Bu boradagi ishlar mavjud qishloq va mahallalar, shahar markazlarida davom etmoqda.